Qadrli obunachilar, bugun biz G'izzot roddomiga kelganmiz. Hozir ko'rsatib beramiz. Qanchadan bo'lyapti? Xolasangiz pomidor, xolasangiz pishgani ham bor ekan bu yerda. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Oh, mana ko'rib turibsizlar, juda ham issiqqina yangi non buzilganiga o'xshab, oldi kuydirilgan, nima deydi, holatda standart g'ishlar. Oh, issiqligini qaranglar. Endi to'g'ri tushunasizlar, g'ishda o'sha kiravurishi jichcha-picha qizil bo'ladi. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, mana, g'ishni ko'ryapsizlarmi? Razmeri nechiga necha? 25, 12, 6 aka. 25, 12, 60. Mana shuni o'tkazib yuboray, ajoyib shovqin ekan. Ha, ovozimni qabul. 25, 12, 6. Xolasangiz pishgan g'ish, xolasangiz mana xom g'ish ham bor ekan. Birinchi xom g'ishda aytib o'tib ketaylik. Xom g'ish. Aka, buni biz qaygacha dastavka qilib beramiz? Shu aka, vodiy bo'ylab aka, Andijon, Namangan, Farg'ona. Vodiy bo'ylab, xudo xolasa dastavka qilib berilaveradi, kelishilgan arzon narxlarda. Transportlar bor ekan, mana xolasangiz 3000 ta, 5000 ta, 10000 tagacha sig'adigan transportlar bor. Aka, bu havoga keyin agar xom g'ish ko'proq olishsa aka, havoga pishgan g'ish 10000 ta sig'adi aka. Aha. Xom g'ish jinda og'ir hisobiga aka 8000 tadan boradi. 8000 tadan xom g'ish boradi, vodiy bo'yicha yetkazib berilaveradi. Ha, aka. Tushunarli. Xo'sh, manzilni eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati. Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida. Ya'ni Beeline turbadan bo'lyapti. Xo'sh, bunimizni narxi qanchadan bo'lyapti aka? Aka, shu joyida aka 300 so'm qilib beramiz aka. 300 so'm bir donasi. Yuklatib berish ichida? Ichida aka. Xudo xolasa kelishilgan arzon narxlarda. Xudo xolasa juda zo'r narx bo'lyapti aka. 300 so'm, 300 so'm xom g'ish, qadrli obunachilar, juda ham arzon narxlarda. Gap yo'q. Xo'sh, standart razmerdagi. Endi mana pishgan g'ishimizchi? Pishgan g'ish. Pishgan g'ishimiz aka. Joyida 730 so'm. 730 so'm yuklatib berish ichida. Aha. Tushunarli. Xo'sh, masalan endi chepcha shaharlar so'rab ketaman-da. Farg'onaga qancha bilan yetib boradi? Farg'onaga aka 880 aka, kilometrga bog'liq aka. Kilometrga. Agar kilometrgana shu bizga lokatsiya tashlab bersa aka, kilometrni ko'ramiz. Agar uzoq bo'lsa jinda qo'shiladi, yaqin bo'lsa kam bo'lishi ham mumkin aka. Kam bo'lishi ham mumkin. Siz endi srednyi aytyapsiz-da? Ha, srednyi. Ha, ha, tushunarli. Andijon shaharda o'zigacha. Andijon shaharda o'ziga shu shunaqa aka, 880, 890 shunaqa atrofida aka. Ha, ha. Agarda ko'proq olsa, masalan 20 ming, 30 ming to'lagan bo'lsa, ko'proq olsa sunnatiga o'tib beramiz aka. O'tib beriladi, xudo xolosa. Tushunarli. Namanganga ham shuna bo'lsa kerak. Shunaqa, shunaqa aka. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqurasiz. Sho'riga nima deymiz aka bularni? Sho'riga aka 95% garantiya beryapmiz aka. 95% garantiyasi bor. 5-6% chiqib qolar deyilyapti aka. Xudo xolosa u strashna chiqqan yo'q aka, xudo xolosa. Ha, chiqib qolishi mumkin-da. Qo'y tanamasa. Yana o'nab ketdi. Chiqib qolishi mumkin ekan, xudo xolosa bundan bu yog'iga undan oldin chiqqani yo'q ekan. Lekin aka, mana shu zavodda aka 12-13 yildan shu aka yugizib kelamiz aka. Bir odam jalib vaqt telefonga yo'q aka. Ishlar mana shug'ullab ketdi deb aka qilgan yo'q. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqangi pishgan g'ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 730 so'm pishgan g'ish, 300 so'm xom g'ish. Shunday-a? Shunaqa. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu turbamda ko'rsatib qo'yasiz. Beeline turba. Tamam. Buni nimalarni? Aka, endi buni butun O'zbekiston bo'yicha deyapsiz-a? Tushunarli. Vodiy bo'yicha bunaqa KAMAZ havoda borasizlar, ovozga borasizlar. Havo zil. Zil. Masalan, Toshkent yoki Sirdaryo, Jizzax, Buxoro, Samarqandlarga. Aka, endi buni farozlar qo'yilgani hisobiga aka, fugada yuk chiqaryapmiz aka. Fugada aka 8000 tadan yuklanadi aka. Aha. 8000 tadan yuklanadi aka, shu dastavkasiga nima qilsa aka, shu Jizzax, Samarqand, shu Vest O'zbekiston bo'ylab aka, nimasiga chidasa bo'ldi aka. Narxiga, yo'lkaga chidasa bo'ldi aka. Yo'lkasiga to'lasa bo'ladi aka. Tushunarli, yetkazib berishaveradi ekan. Hurmatli obunachilar, butun O'zbekiston bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolosa yo'lida qilib olib borishi berishaveradi ekan. Faqat dastavkasi alohida. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Like bosib qo'yasizlar. Kanalimiz rivoji uchun. Tamam.